20 may, haftaning chorshanba kuni tayyor kataklarimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Kaptar katagimiz va tovuq kataklarimizdan tayyori bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Размер i bu kaptarxonamizni гнездо si 30 ta, bitta parlash xonalari bor. Yollari MDF, uzunligiga 2 metr, yoniga 1,40 santimetr. Odamni ichlari bemalol ko'taradi. 2,5 metrga 1,20 katagimiz ikki xonali, yonida sandig'i bor. 2 metrga 1,10lik katagimiz, tagi setkali, yonida sandig'i bor. 2 metrga 1 metr простой roq, qulay, puli qulayroq deganlarga ikki xonali variantimiz. Mana bu yerda 2 metrga 1,10lik chiroyli, tagiga setka qadab qo'ygan kataklarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar ekran ostidagi nomerlarga, qulayroq qilib yetkazib ham beraveramiz kelishilgan holatda.